ahli ilmlar to'g'risida gapirmang ularni g'iybat qilmang ularni haqqiga duo qiling alloh taolodan istig'for so'rang <laughs> hidoyatda sobitlik so'rang shariatda istiqomat so'rang <laughs> ey ollohim bu imomimizni asrab avaylagin shariatni mustaqim qilgin adashtirmagin gunohlarni mag'firat qilgin deb balkim imomni haqqiga qavm duo qilish kerak bu ularning zimmasidagi vazifa bo'ladi uhud g'azoti hammamiz bilamiz a uhud g'azoti uhud g'azotida ko'p sahobalar shahid bo'lishdi ularni dafn qilinyapti ahvol juda og'ir ahvol juda og'ir shahidlarni dafn qilish kerak ularga qabr qazish kerak qabrga qo'yish kerak ularni o'zi bo'lmaydi shunda payg'ambarimiz payg'ambarimiz alayhissalomi ikkitadan qo'yamiz vaziyat shunaqa har bittasiga bitta qabr kavlab qo'yishlikka vaqt yetmaydi imkon yetmaydi odam yetmaydi bitta qabrga ikki kishini qo'yamiz shunda qabr qazilib ikkita ikkita qo'yayotgan paytlarida payg'ambarimiz alayhissalom qaysi birini birinchi qo'yaylik desilar qaysi biri qur'onni ko'proq yodlagan bo'lsa o'shani birinchi qo'y dedilar qarang uhud g'azotida shu narsa esga kelyapti maydonda qancha shahid yotibdi shunday paytda rasululloh ana shu narsaga targ'i qilyapti kim ko'proq qur'onni yodlagan bo'lsa o'shani birinchi qo'ying ahli illar to'g'risida demak gapir bo'ladi nodon odam gapiradi nodon odam gapiradi aqlli odam gapirmaydi dinidan bexabar odam gapiradi